Şimdi bundan 2 yıl avval hiç kaçan Toshkentga kelib o'qib yoki ishlayman deb o'ylamaganman. Hayotda ko'p narsalar o'zgarib ketarkan. Aynan siz o'ylamagan narsalar sodir bo'lib ketishi ham bu endi taqdir deyishadi. Ustozim Qahramonlikka shu yerga kelishimga sababchi bo'lgan va jurnalistikaga sohasiga aynan qiziqtirgan inson bo'ladi. O insonda men doim bir umr qarzdorman deb ayta olaman. Onamlarni bitta gaplari hech qachon esimdan chiqmaydi. Sandan har safar telefonlashganimda sandan umidim katta qizim desalar bir boshqacha bo'lib ketadi-da inson. Har bitta qilayotgan ishimga qandaydir qarab turgandek, o'sha ota-onam orqamda qarab turgandek bo'lgandek his qilaman. Har bitta ota-onani menimcha orzusi farzandini rohatini ko'rishdi bo'lgani. Merci beaucoup.